Adasi, yaxshimisiz, adajonisi? Nima qilyapsiz, jonim, asalim, mani hayotim? 8-martni 1 kilo go'sht bilan o'tkazib yubordingiz, adajonisi. 2 kundan keyin hayit, jonim. Man sizga yetmasam bir ish qilib qo'ydim. O'zimmi oyligimdan siz va o'zimga dushmanlarni kuydirib ikkita iPhone 17 Pro Max olib, jonim. Qimmat emas. Atigi ikkalasi 2 million, 2 milliondan 4 million. Manga hayit kuni so'ligan sabzidek kirib kelmangda. Qancha yonimdan расход qilgan bo'lsam, 4 millionni tez shiqillatib sanab, joyiga qo'yib qo'ying. Qanaqa qilib, qanaqa qilib? 2 milliondan 4 millionga iPhone 17 olsa bo'lar ekanmi? Ha, jonim, olsa bo'ladi, hayotim. Hech qanaqa kredit yoki boshqa to'lovi yo'q. Atigi 2 million so'mga, jonim. Hozir men sizga o'zimni telefonimni ochganman. Ko'rsataman, jonim. Mana ichida зарядчик lari bilan. Mana hayotim mazmuni. Mana, jonim. Ko'rdingiz a? Mana hayotim. Mana, jonim. iPhone 17 Pro Max. Tushundingiz a, mani jonim? Sevaman sizni, hayotim.